Nizo Zaporojye mashinasini endi mayda chuda narsalarini qilganmiz. Yaqin qadrdon akamizning mashinasi. Oyog'ida yigi patset kerak qo'yib, Lacetti sten o'rnatib qo'yganmiz. Kimda Zaporojye bo'lsa, mana shunaqa Lacetti stenani ham o'rnatib beramiz. Ko'tariladi, odam o'tadi, orqaga o'tiradi. Paralari led qo'yilgan, mana yoritishi. Moshinani lekin retrosi mana mashi bo'ladi. Yana bir vaqt bo'lganda podrobniyroq, chiroyliroq qilib videoga olib qo'yishga harakat qilamiz.